İskender Zulkarnayn. Bu Aleksandr Makedonski emas, chunki. Shuningdek, Yajuj va Majuj qissasi. Ba'zi kishilar Aleksandr Makedonski bilan Iskandar Zulqarnaynni ikkalasi bitta shaxs deyishsa, ayrim kishilar esa Iskandar Zulqarnaynni Aleksandr Makedonskiyga hech qanday aloqasi yo'q deyishadi. Avval Aleksandr Makedonski haqida so'z yuritadigan bo'lsak, u tarixiy shaxsdir. Tarix sahifalaridan ma'lumki, miloddan avvalgi 360 yilda Makedoniyada Filip II taxtga o'tiradi. Miloddan avvalgi 336 yilda Filip II o'ldiriladi va uning 20 yoshli o'g'li Aleksandr otasining taxtini egallaydi. Aleksandr Makedonski Kichik Osiyo, Suriya, Falastin, Finikiya, Misr yerlarini qo'lga kiritadi. Aleksandr Makedonski Afg'onistonning janubiy tomonlarini egallab, Hindukush tog'lari orqali O'rta Osiyoga ham kirib keladi. O'rta Osiyodagi Baxtriya, Sug'diyona, Marg'iyonani egallaydi. Miloddan avvalgi 324-327 yillarda u Hindistonni zabt qiladi. Aleksandr Makedonski miloddan avvalgi 323 yilda vafot etadi. Iskandar Zulqarnayn haqida esa Qur'oni Karimning Qaf surasi 83-98 oyatlarida shunday deyiladi. Ey Muhammad, sizdan Zulqarnayn haqida so'raydilar. Ayting, men sizlarga u haqdagi xabarni hozir o'qib berurman. Dar haqiqat, biz unga Zulqarnaynga bu yer yuzida martaba berdik va istagan barcha narsasiga yo'l imkoniyat ato etdik. Bas u avval g'arbga qarab yo'l oldi. Ketayotib quyosh botadigan joyga yetgach, uning quyoshning bir loyqa yoki qaynoq buloq ortiga botayotganini ko'rdi va buloq oldida bir qavmni uchratdi. Biz, ey Zulqarnayn, yo ularni azobga duchor qilursan, yoki ularga yaxshi muomalada bo'lursan, dedik. U aytdi, zulm qilgan kimsani albatta azoblagaymiz. So'ngra Parvardigoriga qaytarilgach, u zot uni yanada xunuk azob bilan azoblagay. Endi iymon keltirib ezgu ish qilgan kishiga kelsak, uning uchun go'zal mukofot jannat bo'lur. Biz ham unga ishimizdan osonlarni buyururmiz. So'ngra u sharqqa qarab yo'l oldi. Ketayotib quyosh chiqadigan joyga yetib borgach, uning quyoshning bir qavm uzra chiqayotganini ko'rdi. Biz ular uchun undan quyoshdan to'suvchi biron parda qilmagan edik. Uning ishi shunaqa. Albatta biz uning huzuridagi ilmlarni ihota qilib olganmiz. So'ngra u yana yo'l oldi. Ketayotib ikki tog' o'rtasiga yetib kelgach, u tog'lar ortida biron gapni sira anglay olmaydigan qavmni uchratdi. Ular, ey Zulqarnayn, albatta shu tog'lar ortidagi Yajuj va Majuj qabilalari yer yuzida buzg'unchilik qilguvchilardir. Bizlar senga bir miqdor haq to'lasak, biz bilan ularning o'rtasiga bir to'g'on qurib berurmisan, dedilar. Zulqarnayn aytdi, Rabbim menga ato etgan narsalari sizlar beradigan narsadan yaxshiroqdir. Bas, sizlar menga kuch-quvvat bilan yordam beringiz, toki men sizlar bilan ularning Yajuj va Majujning o'rtangizga bir to'siq, to'g'on bino qilay. Sizlar menga temir parchalarini keltiringiz. To parchalari ikkala tog' yon bag'rlari bilan barobar bo'lgach, olovga dam uringiz, dedi. Bas qachon u temir tersaklarni eritgach dedi. Menga eritilgan mis ham keltiringiz toki uning temir parchalarining ustidan quyay. Ana endi ular Yajuj va Majujlar uning to'siqning ustiga chiqishga ham, uni teshib o'tishga ham qodir bo'lmay qolishdi. Bu Rabbim tomonidan bo'lmuş bir marhamatdir. Endi qachonki Rabbimning Yajuj va Majuj chiqadi deb va'da qilgan vaqt kelganida, qiyomat oldidan o'zi u to'siqni tep-tekis qilib qo'yar. Rabbimning va'dasi haqdir, dedi u. Bu oyatlarning tafsiri haqida Shayx Usmonxon Alimov muftiy hazratlari o'zlarining tafsiri Irfon kitoblarida Alloh taolo Zulqarnaynga yer yuzida saltanat, mol-dunyo, qo'shinlar va boshqa katta imkoniyatlarni bergan edi. U mag'rib kun botar tomon va mashriq kun chiqar tomon orasida kezgani uchun unga Zulqarnayn ikki shohli deb laqab berilgan. Shuningdek Alloh taolo unga hukm yuritish, imorat qurish va obodonchilik davlatni mustahkam tutish kabi ishlarning sababini ham o'rgatgan edi, deb yozadilar.
Qur'oni Karimda berilgan Iskandar Zulqarnayn bilan Makedoniyalik Aleksandr Makedonskiy o'rtasida bir qancha farqlar bor. Shu farqlardan ayrimlarini keltiramiz. Qur'oni Karimda qissasi berilgan Iskandar Zulqarnayn Allohning yagonaligiga iymon keltirgan solih inson bo'lgan. Aleksandr Makedonskiy haqida esa bu narsalar tarixiy manbalarda bayon qilinmagan. Bu haqda tafsir-i irfonda shunday deyiladi. Makka mushriklarining Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan so'ragan narsalari ichida g'or egalari va ruhdan tashqari Zulqarnayn ham bor edi. Zulqarnaynning shaxsi, uning qayerda va qachon yashagani, borgan joylari, qilgan ishlari haqida juda ko'p gaplar, faraz taxminlar bor. Ulardan ayrimlari tafsir kitoblarimizda ham keltirilgan. Ammo ularni hech kim aynan Qur'onda zikr etilgan Zulqarnayn haqida deb uzil-kesil ayta olmaydi. Masalan, ba'zilar qissadagi Zulqarnayn Makedoniyalik Iskandar deyishgan. Bu gap xatodir, chunki Makedoniyalik Iskandar Allohning yagonaligiga ishongan mo'min bo'lgan emas. Qur'ondagi Zulqarnayn esa mo'min odamdir. Aleksandr Makedonskiy Iso payg'ambar tug'ilishlariga yaqin davrlarda yashagan. Qur'oni Karimda qissasi berilgan Iskandar Zulqarnayn esa Ibrohim alayhissalom davrida yashagan. Bu haqda ham tafsiri irfonda Ibn Hajar Asqaloniy Fathul Boriyda shunday yoziladi. Ulkan tobiin faqihlardan Ubayd ibn Umar yo'lidan rivoyat qilinishicha Zulqarnayn piyoda haj qilgan va uning xabarini eshitgan Ibrohim alayhissalom Zulqarnaynga peshvoz chiqqanlar. Abdulloh ibn Abbosdan roziyallohu anhu Humo rivoyat qilinishicha Zulqarnayn Masjidul Haromga kirgan. Ibrohim alayhissalom uning qo'lini olib ko'rishgan. Ibn Hishom yozadi. Ibrohim alayhissalom bir masalada Zulqarnayndan hukm so'radi. Zulqarnayn unga hukm chiqarib berdi. Qur'onda kelgan Zulqarnayn to'g'risida Azroqiy bunday deydilar. Iskandar Zulqarnayn Baytullohni Ibrohim alayhissalom bilan birga tavof qilgan va vaziri Hizr alayhissalom bo'lgan. Iskandar Makduniyning vaziri esa mashhur faylasuf Aristotel bo'lgan. U Aleksandr Makedonskiy Iso alayhissalomdan oldin miloddan oldingi 136-323 yillarda hukmronlik qilgan. Aleksandr Makedonskiy Makedoniyalik bo'lib, Iskandar Zulqarnayn esa rivoyat qilinishicha Misrlik bo'lgan. Bu haqda tafsir irfonda Ibn Ishoq shunday yozadi. Menga o'tganlarning ilmidan olib, ajamlardan rivoyat qiladigan odamlardan birining aytishicha, Zulqarnayn Misrlik kishi bo'lib, ismi Marzubon ibn Marzuba yunoniydir. U Yunon ibn Yofas ibn Nuhning avlodidan bo'lgan deyiladi. Aleksandr Makedonskiy miloddan oldingi 356 yilda tug'ilib, 33 yoshida o'z davlatining yangi poytaxti Bobilda vafot etgan bo'lsa, Qur'oni Karimda qissasi berilgan Iskandar Zulqarnayn Iskandariya shahrini barpo qilgan. Tafsir irfonda Ibn Hishom esa bunday deydi. U Zulqarnaynning ismi Iskandardir. Iskandariyani barpo qilgan odam shu, shuning uchun unga nisbat berilib Iskandariya deyilgan deyiladi. Imom Shavqoniy ushbu ma'lumotlarga xulosa yasab, Aleksandr Makedonskiy Qur'oni Karimdagi Zulqarnayn degan gapga raddiya beradi. Bu juda ham mushkul, chunki u kofir bo'lgan. Arastuning shogirdi bo'lgan. Ko'rinib turibdiki, Zulqarnayn solih banda bo'lgan. Alloh unga keng mulkni bergan va bunga Qur'on ishora qilgan. Zulqarnayn Mag'rib va Mashriqning chekka joylarigacha borgan. Ya'juj va Ma'juj qavmiga yo'liqib, ularni to'g'on bilan to'sib qo'ygan. Aleksandr Makedonskiy mazkur narsalarning birortasiga muyassar bo'lgani tarixda ma'lum emas. Zulqarnaynning Aleksandr Makedonskiy bilan chalkashtirilishiga asosiy sabab arablarning Aleksandrni arabchalashtirib Iskandar deb atashganlari bo'lgan deyishadi ba'zi mutaxassislar. Yuqorida bayon qilingan farqlarga asosan biz Qur'oni Karimda qissasi keltirilgan Iskandar Zulqarnayn bilan Makedoniyalik Aleksandr Makedonskiy bitta shaxs emas, balki ular alohida-alohida shaxs degan xulosaga kelamiz. Iskandar Zulqarnayn ismi albatta Ya'juj va Ma'juj qavmi bilan bog'lanadi. Keling, bu haqda ham to'xtalib o'tsak. Ya'juj va Ma'juj devori haqida. Qur'onda Ya'juj va Ma'juj qavmi hamda ular uchun qurilgan devor haqida zikr qilingan. Alloh taolo Qaf surasida marhamat qiladi. Ular: "Ey Zulqarnayn, albatta Ya'juj va Ma'juj yer yuzida buzg'unchilik qiluvchilardir. Senga xaroj bersak, biz bilan ularning orasida to'siq qilib berurmisan?" dedilar. O'sha ikki tog' orasidagi biron gapni anglamaydigan qavm Zulqarnaynga Ya'juj va Ma'jujdan shikoyat etdilar. Ularning yer yuzidagi buzg'unchiliklaridan arz qildilar. Ular: "Ey Zulqarnayn, albatta Ya'juj va Ma'juj yer yuzida buzg'unchilik qiluvchilardir." Ya'juj va Ma'juj haqida ham juda ko'p gaplar bor.
Bu ham taxminiy gaplardan iboratdir. Biz esa o'z odatimizcha Qur'oni Karimdagi ma'lumotlar bilan kifoyalanamiz. Shunisi xayrli. Senga xaroj bersak, biz bilan ularning orasida to'siq qilib berurmisan dedilar. Mazkur qavm Zulqarnayndan agar xaroj to'plab bersak, o'sha Ya'juj va Ma'jujlar bilan bizning oramizga to'siq qurib berasanmi deb so'radilar. Shu bilan ularning hujumlaridan, buzg'unchiliklardan qutulmoqchi bo'ldilar. Zulqarnayn ularning bu savoliga odob bilan javob berdi. U Robbim menga bergan imkoniyat yaxshidir. Bas, menga kuch ila ko'mak bering. Siz bilan ularning orasida bir devor qilajakman. Zulqarnayn qavm taklif etgan xaroj pulini olmaslikka qaror qildi. Menga sizning xarojingizning keragi yo'q. Robbim menga bergan imkoniyat yaxshidir. Ya'ni Alloh taolo menga yetarli mol dunyoni berib qo'ygan. Bas, menga kuch ila ko'mak bering. Ya'ni ishchi kuch bering, o'sha qurilishda ishlasin dedi. Siz bilan ularning orasida bir devor qilajakman. Biz devor deb tarjima qilgan so'z Qur'on Karimda radim deb kelgan. Bu so'z ikki narsaning orasiga quriladigan to'g'on to'siqdan ko'ra kuchli va kattaroq alohida bir inshoot ma'nosini anglatadi. Zulqarnayn mazkur qavm bilan Ya'juj va Ma'juj orasida radim, ulkan va mustahkam to'siq qura boshladi. Dastlab menga temir parchalarini keltiring dedi. Ya'ni odamlarni temir topib kelishga buyurdi. Ular olib kelgan temir parchalarini o'sha ikki tog' orasiga to'plata boshladi. Nihoyat tog'ning ikki tomonining barobarlashtirganda dam uringlar dedi. Ya'ni temir parchalarini to'plab ikki tog' orasini to'ldirdilar. Undan keyin Zulqarnayn bosqonlar bilan dam urib temirlarni qizitib eritishga kirishdi. Nihoyat uni temir uyumini o't olovga aylantirgach, olib kelinglar ustidan mis quyaman dedi. Ya'ni ikki tog' orasiga to'plangan temirni bosqonlar bilan dam urib alangalatib, eritib olov holiga keltirdilar. Ana shunda Zulqarnayn odamlariga endi eritilgan mis olib kelinglar, olov bo'lib turgan temir ustidan quyaman dedi. Mis aralashgan temir yanada mustahkam bo'lishi yaqinda kashf etildi. Demak, o'sha zamonda ham Zulqarnayn Alloh unga bergan ilm orqali bu sirni yaxshi bilgan va juda mustahkam devor qurib, haligi qavmning Ya'juj va Ma'jujning hujumlardan saqlanishiga yordam bergan. Bas uning ustiga chiqa olmadilar, uni teshib ham o'ta olmadilar. Ya'ni Ya'juj va Ma'jujlar Zulqarnayn qurgan radim devor to'siq ustiga chiqa olmadilar va ular uni teshib ham o'ta olmadilar. Zulqarnaynga Ya'juj va Ma'jujdan shikoyat qilib yordam so'ragan qavmlar omonlikka erishdilar. Zulqarnayn ishni juda ham puxta amalga oshirgan edi, lekin mo'min inson bo'lmish Zulqarnayn o'zi qurgan bunday ulkan inshoot ila faxrlanmadi. Maqtanib odamlarga ko'z ham qilmadi, balki odob va kamtarlik bilan u bu Robbim tarafidan rahmatdir. Agar Robbimning va'dasi kelsa, buni yer barobar qilur. Robbimning va'dasi haqdir dedi. Bu haqiqiy mo'minning gapi edi. Haqiqiy mo'min 7 iqlimning podshohi bo'lib, tarixda hech kimning qo'lidan kelmagan ishni qilganda ham bu Robbim tarafidan rahmatdir deydi. Hech qachon men qildim, mendan boshqa odam qila olmas edi demaydi. Shu bilan birga o'zi qilgan ishning bebaholigi, Alloh taolo xohlasa uni bir zumda barbod etishi mumkinligini doimo tan olib yuradi. Shu joyda Zulqarnayn qissasi tugaydi. Qissaning so'ngida yo'llari Saddi Zulqarnayn bilan to'silgan Ya'juj va Ma'jujlar haqida turli gaplar juda ham ko'p. Ba'zilar ular Mo'g'ul tatarlar deydilar. Avval bir necha bor takrorlanganimizdek, bu gaplarning hammasi ulamolarning ijtihodlaridir. Ya'juj va Ma'juj haqida Anbiyo surasida ham nihoyat Ya'juj va Ma'juj ochilib, ular har bir tepaliklardan shoshilib kelganlarda degan oyati karima bor. Shuningdek, Imom Ahmad ibn Hanbal rahmatullohi alayhi Sufyoniy Savriy radhiyallohu anhudan qilgan rivoyatda Nabiy sallallohu alayhi va sallamning zavjayi mutahharalari Ummul Mu'minin Zaynab binti Jahsh onamiz quyidagilarni aytadilar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam uyqulardan yuzlari qizargan hollarda arablarning holiga yaqinlashgan yomonlikdan voy bo'lsin, bugun Ya'juj va Ma'jujning radmi saddidan mana shuncha ochildi deb turdilar. Bosh va ko'rsatkich barmoqlarini halqa qilib ko'rsatdilar. Men ey Allohning rasuli, ichimizda ahli solihlar bo'la turib halok bo'lamizmi dedim. U kishi ha, agar yomonlik ko'paysa dedilar.
Shuningdek, Imom Muslim, Imom Termiziy, Imom Ibn Moja, Imom Ahmad va Imom Abu Davudlarning rivoyatlarida ham Ya'juj va Ma'juj haqida xabarlar kelgan. Aqoid ilmi ulamolarimiz Ya'juj va Ma'juj haqidagi oyati karima va hadisi shariflarni mukammal o'rganib, quyidagi xulosani aytadilar. Ya'juj va Ma'juj juda ham ko'p sonli bir qavm bo'lib, ularning chiqishlari qiyomatning alomatlaridan biridir. Ular yer yuzini fasodga va xarobga to'ldiradilar. Ularning qachon chiqishini esa Alloh taolodan boshqa hech kim bilmaydi. Ushbu gaplardan boshqasi o'rinsizdir. Zulqarnayn qissasidan ulamolarimiz ko'plab hikmat va ibratlarni chiqarganlar. Biz esa ushbu qissada inson bu dunyoni qaf egallariga o'xshab, siyosiy istibdodga, iymon uchun qiyin qistov va quvg'in fitnasiga ikki bog' egasiga o'xshab, mol dunyo zebu ziynat fitnasiga, Muso alayhissalomga o'xshab ilmu ma'rifat fitnasiga uchrashi mumkin bo'lganidek, hukm va hukmronlik turli moddiy va ma'naviy ustunlik imkoniyatlari fitnasiga ham uchrashi mumkinligi ko'rsatilganiga ishora qilmoqchimiz. Ana shunday sinov davrida mo'min banda Zulqarnayndan o'rnak olishi lozimligi Qur'on ta'limotidir. Alloh taolo Zulqarnaynga mag'rib va mashriq va yana boshqa taraflarning saltanatini bersa ham hovliqib ketmadi. O'sha yerdagi qavmlar ustidan xohlagan hukmini chiqarish ixtiyorini bersa ham yaxshilarga yaxshilik qilishga, yomonlarni azoblashga qaror qildi. Xohlaganini azoblab, xohlaganini mukofotlamadi. O'zining ishlarini Allohning lutfi, marhamati ila bo'lmoqda deb to'g'ri tushundi. Yurtidagi kishilarni turli yomonliklardan himoya etishga harakat qildi. Video ma'qul kelgan bo'lsa, uni do'stlaringizga ham ulashing. Expert Media'ni like va izohlaringiz bilan qo'llab-quvvatlang. Bu bilan siz kanalimiz rivojiga o'z hissangizni qo'shgan bo'lasiz.